Assalomu alaykum aziz o'rnashlar. Jetur Buxor avtosalonida yangiliklarni bombasi inshaalloh X70 plusimizni limited edition eng oxirgi pozitsiya, eng oxirgi modeli bilasizlar. Bu O'zbekistonda bu Jetur X70 plusdan sanoqli O'zbekiston bo'yicha taxminan 10 dona ishlab chiqarilgan. 10 dona всего лишь, boshqa yo'q. Yangi abituriyentga ko'rishlaringiz mumkin. Yaqindan ham ko'rsatishim mumkin sizlarga. Shu kim shunaqa oblitsovka masalan xohlasa, masalan, mashinamizni xarid qilsa, shu oyda shu mashina bilan birga oblitsovkasi ham bonusga ketadi. Bunaqasi hech qayerda yo'q. Bunga ortiqcha to'lov qilmaysiz. Mashinani xarid qildingiz, pulni shunday olib ketasiz. Hech narsa to'lamasdan turib, ana shunday vidda mashinani xarid qilib ketishingiz mumkin bo'ladi. Iyun oyida shunaqa aksiya inshaalloh kelasizlar. Xohlasangiz qora, xohlasangiz oq variant. Marhamat. Ko'rishlaringiz mumkin. O'qiyam lekin, uddar lekin turishini qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Oldindan ko'rsatib o'taman sizlar uchun. Tuman kalari ham tajib o'zgargan, karbon bilan sommesiz ishlangan. Datchik portfolikalarda ham oldindan vaqti ideal. Ideal gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rsatish mumkin. Keldingiz masalan, mashinani xarid qildingiz. Hech narsa to'lamasdan shunaqa vidda mashinani olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Aslida X70 plusimiz bilasizda qanaqa ko'rinishda bo'ladi. Ko'rsatishim mumkin sizlarga, marhamat. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana bu yangi oblitsovka, mana bu oldingi oblitsovkamiz. Shoshilinglar. Kelinglar, inshaalloh X70 plusga topshirdingizlar. Bepul prosa shuni oblitsovkani olib ketdingizlar, tamom. Eng oxirgi pozitsiyasi shunaqa keladi. X70 plusni 409,620 shu oyda shunaqa narx. Iyun oyida, iyunning 2024-yilda 409,600,000 so'm. Kelasizlar, foydalanasizlar, Mirshodjonga kelinda hech nima unutmanglar. Yangiliklarning hammasi mana kanalda bo'ladi. Obuna bo'lishni unutmanglar. Like, podpiska bosib qo'yinglar, inshaalloh. Kommentariyalarni kommentariyaga qanaqaligini, fikrlaringizni yozib qo'yinglar.